Assalomu alaykum, siz bilan jurnalist News Sport informatsion xabarlari. Bugungi dasturimizda Roma bosh murabbiy Jose Mourinho A Seriya doirasidagi Napoliga qarshi o'yin haqida fikrlarini bildirdi. Biz mag'lub bo'lmaslik uchun yetarlicha yaxshi o'yin namoyish etdik. Men ham raqib jamoaning uslubiga xos, ya'ni darvoza tomon bir nechta zarba yo'llash bilan g'alaba qozonmoqchi edim. Mag'lubiyat sabablaridan biri charchab qolayotgan o'yinchilar bilan bog'liq. Men zaxira o'rindig'idan teng kuchli almashtirishlar qila olmadim, ayniqsa 70-daqiqada keyin aksariyat o'yinchilarda muammolar ko'rindi. Bugungi bahsdan keyin adolatsizlikni his qilyapman va o'yinchilarimga hamdardlik bildiraman. Ular mag'lub bo'lmaslik uchun bor kuchlarini ishga solishdi. Bugun kim birinchi gol ursa, o'sha g'olib bo'lishini bilardik va bu Napoli jamoasi bo'ldi. Spinatsoli maydonda doimo simulyatsiya qiladigan yigitni to'xtatishi kerak edi. Ismi kim edi? Xallasano. U doim yiqilib tushadi. Hakam haqida gapirishni umuman istamayman. U bugun eng yaxshi o'yinini o'tkazmadi. Napolini haqli bo'lmagan g'alaba bilan tabriklayman. Shuningdek, bugun mag'lubiyatga loyiq bo'lmagan jamoamni ham tabriklayman, dedi Mourinho. Ma'lumot uchun Rim klubi ushbu mag'lubiyatdan keyin 22 ochko bilan 5-chi o'rinda qoldi. Neapol klubi peshqadamlikni davom ettirmoqda. Ushbu bahsda Eldor Shomurodov 85-chi daqiqada maydonga tushdi. Shu joyda bir savol tug'iladi. Agarda Romaning asosiy tarkibida charchoq alomatlari sezilayotgan bo'lsa, nega unda Mourinho zaxira futbolchilaridan ko'proq foydalanmaydi? Romaning mag'lubiyatiga esa asosiy sabab har doimgidek Jose Mourinho talqinidi. Roma tarkibida teng kuchli jamoa yig'ilmaganligi, hakamlarning noxolis qarori va Roma raqiblarining g'alabaga noloyiq o'yini asosiy sabab bo'lib qolaveradi. Dasturimiz so'ngida bizni qo'llab-quvvatlayotgan obunachi va kuzatuvchilarimizga o'z minnatdorchiligimizni bildirgan holda keyingi videoroliklarimizni ko'rishguncha sog' va salomat bo'ling.